23 sanasına göre Urganch dehqon bozorida bodring, pomidor narxlari necha so'm? Albatta bir like ni bosing va kommentariyada sizlar tomonidan necha so'mni yozib beringlar obunachilar. 28 ming so'm bilan labcha. Assalomu alaykum. 28 ming so'mmi. Bu bodringlar necha so'm? 16 ming so'mdan bodringlar. Sizlar tarafdan necha so'm? Albatta yozib qoldingmi? Savdo o'jinda bo'lmoqda. Ozgina yomg'ir tushibdi. Yana ananas narxini ko'ringlar obunachilar. Ananas narxi bir like bosqi deb bo'libdi. Direktor xormanglar. Necha so'mdan ananaslar? Ananas 25 ming so'm, 20 ming so'm yashib baho bo'lib turibdi. Yo'q, bu cheklanmagan miqdorda. Shu necha so'm? 25 ming so'm. 25 ming so'm. Yashib beramiz, 23 dan beramiz. Dangal aytinglar, 20 dan berasizlarmi? 20 dan bular beramiz dedik. Buni 18 dan beringlar. Bering berdik yine. 18 dan bo'lsa bular 23 dan berdik. 22 yaxshi, 1000 so'm bor. 1000 so'm foyda. Cheklanmagan miqdorda. Nomer ayting, nomer. 93lik 285 39 39. Ananas- Milotga deysizlarmi? Kurja deysizlarmi? Hamma narsa. Garantiya ananasmi yo chalon chekkimas? Ananas kesib ko'rib olaversinlar. Ino shunday ekan. Xullas garantiya berib turibdilar. Telefon nomerlarini aytdik obunachilar. Urganch dehqon bozori bu yonimiz 5 blokka chiqish, bu yon tomonimiz esa 8 blokka qarab ketaverish. Zakriti pavilyonning orasida. Salomat bo'ling. Nadir aka, assalomu alaykum yana bir marta. Xo'p, har juma yangilik bor edi. İşte yana yangilikim bor dedingiz? Yangilikim bor. Masalan, 2-kundan xudo xolasa. Sal balandroq so'lamasangiz eshitmayman. 2-kundan bo'lsa xudo xolasa. Ava? Masalan, biz saylanmiz. Mevani kommentariyada yozib qolsizmi? Ava? Olma, короче, nom meva desa bo'ldi, o'zini bahosidan ham arzon qo'yib beramiz. O'zini bag'asidan ham arzon qo'yib beramiz. 5 kun. Faqat bir mevami? 5-kungacha bo'ladimi? 5-kun jumacha. Jumacha. Juma kuni. Bo'ldi. Aha. Farqi yo'q. Ne desangiz shu. Nom meva kerak bo'lsa, yozib qoldirsa kerak. Kommentariya yozib qolsin. Agar shu meva deydigan bo'lsa, shu mevadan qo'yamiz 400 kilo. 400 kilo. 400 kilo qo'yamiz. 400 kilo. Obunachilar opros qoldiramiz. O'zingizlar javoblarni qoldiringlar. Nodirbek gap bo'lishi mumkin emas. Joni sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Like'larni bosib turasizlar, bilan bozordan yangiliklar ko'p. Bozorning narxlari necha so'mdan bo'lib turibdi? Bir like'ni bosib bering, ko'rib chiqamiz. Shahrizod aka, assalomu alaykum. Obunachilar. Necha so'm olma? Alma 5,5 ming so'm. 5,5 ming so'm. Assalomu alaykum Malika aka. Necha so'm? 24 ming so'mdan yaxshisang. Xo'p. Ana. Fatima aka, assalomu alaykum. Necha so'm bodring? 15 ming so'm? Gurshangiz nang? 20 ming so'm. Mana yerda. Assalomu alaykum aka, go'kingiz necha so'm? 30 ming so'm bo'ldi. 10 ming so'm mesni. 10 ming so'm mesni. Narigina 30 bo'ldi aytgan. 5 ming so'm. 15 da hech yerda yo'q mana. Shunaqa narxlar. Hozir ko'ramiz bu yon tarafdan necha so'm, yo'ldan bu yon tomondan. Oh, shef, siz jolimni. Assalomu alaykum. Pomidor. Pomidor 35. 35? Voy, men qurg'ayman, so'ramin qurg'adim men. Olma 5 mingmi? Olma 5 ming so'm. Faqatgina yana bir marta assalomu alaykum. Siz 5 mingdan ang? Gasalar topilamizlar? Gasalar topilammi? Bizni ko'p. Hozir qo'yib beramiz. Krepso. Yana nima qiziqarli ajangizdan bor? Hamma o'z bo'yam, meva zo'rlari shurda. Tak. Yana nima? Tak. Bizara. Ananas necha so'm, ananas? Necha so'm? 30-35 oldu. Buncha so'm? 20. 20 ming so'm. Xo'p, banan 24-25. Bana 24-25. Boş kedi 28 kilo. Necha so'm? 38 puan götürdüm. Sen götürülgen vecda bu. Yo'talgan ajda bor. Sizlar tarafdan necha so'mdan bo'lib turibdi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Bugun havo harorati rasmiy sovib salqinlashdi obunachilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Urganch dehqon bozori. Chalish bozori, G'ayu bozoridagilar alohida rahmat sotuvchi og'alarimiz sababiga asfalt yoki shunday sharoitlar yo'q, lekin bu yerda alina ko'rsatishlar. Xullas, assalomu alaykum obunachilar. Dam olish kuningiz xayrli va barakali bo'lsin degan holda Urganch dehqon bozoridamiz. Narxlar to'g'risi, bananlar narxi osmon bo'lib ketdi. Nodirbek aka, assalomu alaykum yana bir marta. Bananlar ham nega ketdi? Ne gap bo'ldi? Bananın sap sarısı da da. Sopsarisi yo'q, ang. Bugun bananda o'zgarish jonli. Xullas obunachilar, sizlar tarafdan necha so'm? Yozib qoldiring obunachilar. Salomat bo'ling. Urganch dehqon bozori 23-mart sanasiga ko'ra dollar kurslari narxlarini qisqacha bozordan tanishtirib o'tamiz. 45-47 rubl. Dollar 140, 1000 rublimiz 145-147 aralığında alınadi. Satışdan? Satış 52-53. Ha. Dollar 96 tutmuş. 1.290. Satış? Satış 95 aşındı. Selamun aleyküm. Ağa yaxshisiz? Keyin tengeni 25 alt tutmuş. Başka neler valyutalar mı? Var. Ne o? Lira 250-300. Bileler. Ne tür kazaklı pulu tengeni 25 alt tutmuş. Keyin bana coran var. Yine bir krokodil. Dur.
Krokodilcora şahilları Mekkemdur. Indi güllüleri geldi. Zorundan geldi. Razmir ba. Mekkemdur. Yazgılarım ya. Ava letlileri. Indi küzekçe ötcende küzekçi geledi. Like basınlar. Ana, sağ bolun ağa. Yaxşı. Rahmat. Ava. Oldu mu?